Assalomu alaykum, aka ukalar. Xudo xohlasa, идеальный holatda ikkita solarimizni chiqarib berdik. Bitta ko'ringlar. Yoqsa layk bosib esdan chiqmasin. Juda ham go'zal holatda. Pollarigacha lak sepganmiz. Yaltillashlari o'ta ham chiroyli. Bunisini размер lariga keladigan bo'lsak, размер larimiz 230 ga 280 bo'ladi. 10 kishilik variantimiz. Shpontli pollar qoqilgan, tagiga to'rttadan lagalar tashlangan. Идеальный holatda. Bu sorimizni vodiy bo'yicha aynan sizni uyingizgacha 2 million 800 ming so'mdan yetkazib beramiz. Доставка miz bepul. So'rimiz uyingizga boradi. Yoqsa pulini berasiz. Xudo xohlasa, yoqadigan darajada. Bu fasonimiz ham bor. Ko'pchilik obunachilarimiz yoqayotgan fasondan. Bunisi размер lariga keladigan bo'lsak, размер larimiz 210 ga 270 bo'ladi. 6 kishi, 8 kishilik variant. Shpontli pollar qoqilgan, tagiga to'rttadan lagalar tashlangan, идеальный holatda. Bu so'rimizni vodiy bo'yicha 2 million 500 ming so'mdan yetkazib beramiz. Доставка miz vodiy bo'ylab bepul. So'rilarimiz uyingizga boradi. Yoqsa pulini berasiz. Bunaqangi skameykalarimiz ham bor. Skameykalarimiz 400 ming so'mdan. Kimga zarur bo'lsa, sovlarimizga qo'shib olib boraveramiz. Layk, подписка bosib, so'rab olaman degan tanishlaringizga jo'natib beringlar.